Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana oldingi video zombilarga qarshi 2da juda ham katta aktiv ko'rsatib yuboribsizlar. Bugun uni ikkinchi qismini olishga qaror qildim. Men sizlarni ko'p vaqtinglarni olib o'tirgim kelmayapti. Mana ular men qilib, keyin gaplashamiz. Mana bum. Juda ham bu videoni ham juda ham katta aktiv qilishinglardan umidvorman. Iltimos, like va подписка ni bosib ketishi. Mana videoyi ham boshlab oldik, akalar, opalar, singillar. Hozir videomizni o'sha zombilarga qarshi ikkini olamiz. Так, video sifati нормально. Videoda qochishlar bo'lsa, sal uzr so'rab qolamiz. MKda o'ynagim kelyapti. Bu karta endi New Big Desert, o'zinglar bilganinglardek. New Big Desertni men yaxshi ko'raman. What the hell? What the hell, bro? 32 ta bot qilish o'rniga 6 ta bot qilib qo'ydim. Adash, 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 adash. Shuncha bot bilan nechta raund o'ynab yurganimni ko'ringlar hozir. A, o'lib ketadi hozir bittasi, qarab turinglar. Ketdi, o'ldi. O'ldi. Ishonmaysizlarmi, o'ladi hozir. Bularni joni ham temirdan ekan, yo'q birsida. Ana Havk. Hunter X Hunter. Hunter degani ovchi degani, bilsanglar agar. Kommentariyaga yozib ketinglar. 30 HP bilan o'ldirib yubordim. Uyatsiz. Yo, ana Wolfini bu. Меня утром. Oy oy oy. Jinnicha headshot bo'ldi-ku, headshot. Sakradi, urdim. Ha ha ha. Mayli, ikkik. Man o'zim turnir qilmoqchiman. Sizlarda komanda bo'lsa, bemalol SFG 2da где-то bir sakkizta komanda bo'ladi. Sakkizta, beshta komandadan 40 ta odam bo'ladi. Короче, o'zim ham o'zimni komandam bilan qatnashaman. Da turnirga qatnashamiz. Xohlasanglar, turnirga qatnashmoqchi bo'lsanglar, man pik qilishga o'rgataman, ana qarang. Turnirga qatnashmoqchi bo'lsanglar, короче, plyus qoldiringlar kommentda. Man o'zim bilib olaman qatnashmoqchi bo'lgan odamlar o'sha plyus kommentinglar bilan komandanglar bilan o'zinglar kuchinglar sinab ko'rasizlar. Mani komandam unchalik kuchli bo'lmaydi. Judayam kuchli bo'ladi, конечно. Mani komandamda judayam 5 ta odam bo'ladi. Eng kuchli deb bilgan o'zimni yaqinlarim, короче. O'shalar bo'ladi 5 ta odam. Xohlasanglar 6 ta, 7 ta bo'linglar, замен qilib o'ynayveringlar. Menga qiziq emas. Qatnashmoqchi bo'lganlar plyus qoldirsin, buni man orqani ko'rsataman hozir. Keyin ko'rsataman. Keyin. Ha ha ha. Bir minut o'tkazib oldim, ana. Mazasini choyam bular. Chiqolmayapman. Bila chiqolmayapman. Muzladi, muzladi tanam. Muzladi, muzladi, muzladi yana. Ana, bu elephant. Fil. Ye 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 ye. Assalomu alaykum, брат im. Baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu, baby shark. Bir tu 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 tu, bir biling. Yana o'sha aytganimdek, bu Special Focus Group 2dagi hayvonlar oti bo'ladi, ya'ni wolf, bear, shark, shark degani akula degan, wolf degani muzik qo'yib ol, montajyor. O'sha, короче. Bilsanglar bilarsizlar. Elephant yana yeyapti. Yeb olishingni bilasan. Xalq, san nima yeyapsan? Bular yeb olishini bilib turib keladi, borku. Ne bunaqa? Xuddi bir shu New Big Desert har xil ko'chalarga o'xshaydi, KZ2dagi. KZ2dagi Dustga o'xshaydi, to'g'rimi? Dust 2ga. KZ2dagi man biladigan kartalar: Ancient, Anubis, Vertigo, Train, Mirage, Dust, Mirage, Dust или yana, короче, o'sha boshqa kartalar ham, Train kartalari ham o'tadi. Ana bunaqa nima, uzr. Hozir eslab olaylik kartalarni bir. Juda juda Instakeysni ko'rdinglarmi sizlar? Man Instakeysni ko'rdim. Ustalik hammasini o'shadiga berib qo'ydi. Mayli, nikak videoni davom etamiz. Ana ularni o'ldiramanman. Qanisan, yonlamay ulgur. Chiqoq yo'q qolgani birinchi marta ko'zim oldida bo'ldi. Zombilar yo'q bo'lishi. Bilmayman, ne oldin ko'rmaganman yo ahamiyat bermaganman. Hunter x Hunter. Demon Slayer animesida. Hazillashdim. Anime ko'rasizlarmi? Anime ko'ringlar. Kommentga ikkita plyus qoldirsin. Men anime ko'raman. Eng zo'r qahramon sizlar uchun ham komment yozib ketinglar. Men uchun eng zo'r qahramon bu Gojo Satoru. Manimcha hozir nimadir ichiga kirib ketaman. Tekst 32 taligini vaqti ko'p, vaqt kamaytirib qo'yadi. 32 tani shunda ham bilmayapman. Ko'z tegmasin, mashalloh. Короче, akalar, birinchi man videoni olganman, keyin ovoz yozganman. O'shaning uchun ham ko'z tegmasin, mashalloh deb bilyaptimlar. Ah, humans win bo'lib ketdi, mana sakrayapti o'zicha menga. Bum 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 daminiga. Короче, karambit eng yoqadigan pichoqlardan menga. Ketdi yerga, boshini ko'tarib bergan. 32 tali raund bir marta, mana shunga 32 tali raundda bir marta. Jinnilik-ku bu. Montajyor kesib tasha deyolmayman hamda. Chunki montajyor o'zimman. Ha deb kulishim kerak o'zim. Bunday o'zim shaxsan. Mana ular o'ldirib tashlaymiz, o'ldirib, o'ldirib, teksturani ichiga kirib ketdim ham. Teksturani ichida крыса lik qilish man uchun judayam yoqimli hislardan biridir. Teksturani ichida наглый крыса lik qilish. Qansalar ko'zyanlar o'lgurlar. Hem yeng ko'raysanlar. Ohoho. Hammangni hozir hammasini yoraman hozir. Ha, mana birinchisi tayyor. Miyasiga uray bu jinnini. Yorib tashlayman hozir. Ya, 32 taligini endi bilib qoldi ya. 6 taligini endi ko'zim ham bir po'stak ko'zdi. Voy jinni, voy jinni deyishinglar mumkin. Komment yozib ketinglar, xohlasanglar negativ yozinglar. Lekin o'zim jinnilik qilganman. Mana ular bum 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 bum. Hunter x Hunter degan anime bo'lardi, yoshligimizda ko'rardik. Mana isqirtni o'ldiramiz. Qani, miyang uray. Qochma. Qanday qochdi? Qanday qochdi? Qanday qochdi? Mana bu miyasi ishlar ekan lekin. Ikkita miyasi ishlaydigan. Mana turib berdi. Otinglar, osib tasha hayvonlar degan. Mana qani qo'yib yuboraylik, iltimos, montajyor qo'yib yubor, miyang uray. Qanisan, крыса chi? O'l, o'l. O'lib ket. O'lib ket, o'liblar ket degan sound bor, sound fix. O'shani ham qo'yib yuborarsan, montajyor. Humans win. Endi 32 tali raund. Qiyin bo'ladi ekan ishni 32 tali raund. Jinniliklar bo'ladi. Har xil bir nimadirlar qilib tashlayman, короче, o'lib ketmasam bo'ldi. Mana birinchi kill. Turuvdim. Нормальный HP berdim. Ay, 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 teksturani ichidamiz yana. Tunnelda. Hech kim, buni joni temirdanmi? Ne, o'lma, nima bu jinni? Ne o'lmayapti? Tushunmayapman, endi o'ldi. Rock hop. Ha. O'liblar ket, o'lib ket, o'liblar ket. O'lib ket, san bilan. San bilan o'zi yoqmay turib, endi borku. San bilan yoqmay turib, mazza qilib turuvdim, o'zi san bilan yoqmay turib o'lib ketdi. Mana uni ham o'ldirib yuboramiz hozir. Ye. Assalomu alaykum, братан. Yazuk yana ishlatdim o'zim. Bum, bum, bum. Vrang, vrang, vrang. Ha, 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 ha. Yana bir nimadir qilib tashlayman hozir. Oy, oy, qotib qoldim joyimda. Cho'k. Ani. Sen kabi dono borligiga ishonmasman. E, o'lib ket, o'liblar ket, ruk xo'p, ruk. Bola ikki marta ketma-ket o'lib ketish tuyg'usini his qildi. Ay, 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 ay. Volako degan Said, короче, nimadir qilib berar ekan, bilmadim. Hali yutarmikin, ko'ramiz. Yo! Yo! Ko'ryaptinglarmi? O'tkazdim. Qoyil qolinglar sizlar, voy. Через o'tkazdim, через стенка. Sakrashni qaranglar. Meni yeysan ular, bolajonim. Ana, yediyam. Nima qilib karlaysan, a, sakrab? O'ngiylar miyasi bilan urishib qo'yganini ancha oldin bilganman. Miyasi bilan rasmanasiga qonuniy ajrashishgan zombilar. Ha. Ajrashganini hamma biladi, chunki bular manyakka aylangan odamlar. O'lib ket, o'lib ket. Sakrash. Qaranglar, yana sakrayapti. Yeydilar hozir. Mana bo'lib ketdilar. Nima qilay? Men nima qilay? Короче, давай go. Bu raundda ham yutaman, ishonaveringlar. Man agar yutmasam, ishonayman. Ishonmayaptinglar, yutmagan yutmasam. Bu raund. Suraning ichida kirishalik qilamiz. Iya. Aylansam, pressam zo'r bo'lmabdi. Pressam. O'sha, короче. Pressam kurasharim bormayapti. Ana shunda man oldim. Wolf. Kommentariy qaysi hayvonligini yozinglar, man bilaman, lekin aytmayman. Sossol. Sarkazmli. Ey, deyari yoraman, bilasizlar, kelinglar. Topinglar, devona bachalaman. Qaydaman? O'ldiraman, o'ldiraman. Shu manga hate qilganlari bir kun ularga ham hate qilishadi 100%. Oy, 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 otilishni qaranglar. Maza qilaman shu zombilar menga qarab. Sakrasa-yu yetolmasa. Voy, mana o'lmabdi. Necha ikki marta 100 qilib berdim. Ha, endi o'ldi. Ha, topinglar, devona bachalaman. Qaydaman? Короче, turnirda mod bilan qatnashish mumkin emas. Men ham modimni o'chirib tashlayapti bu yerda. Turnirga qatnashmoqchi bo'lganlar buyursa kommentga bilib olaman dedim. Mana aimga degan narsa bo'ladi specialda ham. Aimga тренировка qilish uchun ekspertlarni olinglar. Qayoqqadir chiqib olinglar. Chiqib olgandan keyin kirib chiqib, kirib chiqib peek qilib otinglar. Kirib chiqib, kirib chiqib peek qilib otsanglar. Hech ishonchli. Oh my God! Sharp. Storm, Raven, hammasi mana bunaqa ko'ryapti. Manga Microsoft akkaunt ochib berish xizmati yo'q, aytinglar, iltimos, bo'lsa menga judayam kerak. Mayli, sizlarga xayr demayman, ko'rishguncha deb qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Man 4-0 ga yutdim. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Otash.